Ko'rarmaslar. Damir Abdullayev so'zga yozilgan, o'qigan ixtiyor ko'rdi. O'tiqlarga yatsam men kaynimdan so'zlab, jiqitishni doimo jurarkan ko'zlab. Qaymoqtirdi bishimni ham do'sting bizdan, to'g'ri yo'ldan adashtirdi, ko'rarmaslar. Tinab borgan joyim bo'ldi jangalliq, tilab yurdim bir xudodan amonlik. Qilmasam ularga hech yomonlik, meni yomon deydikan ko'rarmaslar. Shodligimni dardlar bilan almashtirdi, shod umrimning patlarini qatlashtirdi. Chin do'stlardan meni jiroq yotlashtirdi. Do'stim bizdan yolg'on kulgan, ko'rarmaslar. O'zgalarga xush aramgoh berarmaslar.